Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Ramazon oyini muborak bo'lsin. Biz kutgan Ramazon mana va nihoyat keldi. Hadiyada yana yangilik. Biz yangilik qilishdan hech ham to'xtamaymiz. Kimda kim bizadan tort sotib olsa, tabrikka bonus qilib qo'shib beramiz. Xo'p, mana bizada yangiliklar chiqdi yana. Bunga махровый, черный махровый chiqdi, mana shokoladli biskvit shunaqangi сочный chiqdi, вообще ta'mi zo'r. Xo'p, malagalarimiz chiqdi bugun, mana shunaqangi katta katta, вообще chiroyli, o'ta необычный. Ikki kishi yesa ham bo'ladi. Kofelarimiz, mana noklar chiqdi yana. Assorti. Albatta kelib, mehmon bo'lib ketinglar. Iftorga ham uyga доставка qildirsanglar bo'ladi. Sizlarni kutib qolamiz.